Yine bir gün 2022 yılının 6. Avgust'u. Bu Davut Ata Postu. Yeni bir kafeyi. Ne yazdı? İşte bana bize çık geldi yine. Kızıl pasportu. Bunun datası. 1300 ile ötüp kalktı. Enflasyon falan geldi. Bu videoda en ahırı çeker hakkındaki yangiliklerini yetkazaman sizlere hemen tarikatı koyalımız dostlar ve çekerden hem alakalı videolar bu video devamında koyup ortaman ve telegram grubumuzda hem yola soruları bundan birge iştirelim sizlere dostlar ama bölümle sağ bölümle yolda giden yolları bol olsun alt yol. Assalomu alaykum hammaga hurmatli do'stlar, birodarlar, musofirda yurgan yurtdoshlar, aka-uka, opa-singillar, sizlarga bugun oxirgi chegara haqidagi yangilikni yetkazaman do'stlar. Hammalaringizni xursand qiladi degan umiddaman bu yangiliklar. Bittadan like tugmachasini bosib qo'ygan juda ham ko'plab odamlar Telegramga, Lichkamga, WhatsAppdan, Imodan yozib, telefon qilib so'rashayotgandi. Davut Ota posti Qoraqalpog'iston bilan Beynun o'rtasidagi chegara posti Qozog'istonda ochildimi, yo'qmi deb. Yo'q, o'sha eslaringizda bo'lsa, Qoraqalpog'istonda favqulodda holat e'lon qilingan. 2 avgust qilib belgilangandi. 2 avgust o'tdi ham ochilmadi. Mana bugun abetda o'sha Qoraqalpog'iston va Qozog'istondagi Beynu va Qoraqalpog'ga o'tkazish chegara punkti, Davut Ota chegara o'tkazish punkti ochildi do'stlar. Yengil mashina xohlagan odamlar o'tib qaytishi mumkin endi bo'ldi do'stlar. Hammalaringizni tabriklayman do'stlar. Albatta bu videoni podelitsiya qilib bo'lib hammaga tarqatib qo'yasizlar degan umiddaman. Nima deydi, kimga kim taksi kerak bo'lsa telegram guruhimiz bor, xabarlar 1-4 asosan mana shu yangiliklar chegara haqidagi ochilgani haqida yangilikni ham telegram guruhimiz aktivlari telegramda tarqatishdi. Ularga ham mingdan-ming minnatdormiz do'stlar. Hammani yangilikdan xabardor qilishlarida o'zlarini beminnat mana shu hissalarini yangiliklarni yetkazib turganlari uchun do'stlar, albatta kirib telegram kommentariyada zakripit qilib qo'yaman, kirib qo'shilib qo'yinglar. Taksi kerakmi, chegara haqida maslahat kerakmi, yuk jo'natish bo'ladimi, guruhda topasizlar xolas. Guruhda juda ham ko'plab shaharlardan taksichilarimiz bor. O'zbekistondan ham olib keladi, Rossiyadan ham olib ketadi O'zbekistonga. Taksida muammo yo'q do'stlar, shu guruhni tashkil qilganimizga mana demak 2 oycha bo'lib qoladi, 4000 dan oshdik. Faol ishtirokchilarimiz 4000 dan oshdi do'stlar. Kirib bemalol nima deydi, muloqotda bo'lishlaringiz mumkin o'zaro. Hammalaringizga omad do'stlar. Ayglarni gumullatib podelizga qilib qo'yinglar, bir marta aytayapman. Bu albatta yaxshi yangilikni men ham quvonch bilan sizlarga yetkazishdan minnatdorman do'stlar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, yo'lda ketayotganlarga oq yo'l do'stlar. Omad hammalaringizga, sog' salomat yuringlar iloyim. Nima deydi, yo'llaringiz doim ravon bo'lsin. Yo'ldagilarning yo'llari bo'laversin.